Assalomu alaykum hammaga. Mana do'stlar, bugun Lacetti mashinasiga mana bunaqangi прицепной yasab beryapmiz Umidjon aka. Akam yangi sherik, xudo xohlasa, полный ходовой sistemasi bo'yicha murojaat qilaverasizlar. Mana bunaqangi ishlarni ham полный qilinyapti. Omon yo'q, qiynab yubordi aka. Mana teshikni katta nimaga ochib, почти 24 ga ochib, ichiga втулка tashlab, boshqatdan. Фаркоп qo'yyapmiz. Фаркоп, фаркоп aka. Mana фаркоп aka. Ha? Прицепной bag'da mana Matiz mashinasi, tashqarida Damas. Bularda полный hozir. Buni головка larni yechib ko'tarib, прокладка si kuyib qolgan, прокладка larni qilib beramiz. Mabodo ходовой motor sistemasi bo'yicha murojaat bo'lsa, endi xudo xohlasa ish qaytarmaymiz. Mana shu aka bilan xudo xohlasa ishlaymiz endi.